Samarqandliklarni sevimli uslubidagi remontimizni mana bu obyektimizda qilib beryapmiz. Hozir ichkariga kirib, YouTube kuzatuvchilar uchun ko'rsataylik. obzor qilib ko'rsatamiz. Aka, qarang, birinchi nimaga savolim? Nimaga buncha katta qurilish qiladi samarqandliklar? Hovli katta, baland. Samarqandliklar o'zi hovlini yaxshi ko'radi, uchastkani yaxshi ko'radi. Uchastkada ayvon bo'lmasa, u uchastka emas samarqandliklar uchun. Samarqand ayni shahardagilar ko'pincha hovlida turadi. Hovlisini ichida ayvoni bo'lishi shart. Masalan, bu tarafni ko'raylik. Obyektimizni hovli qismida turibmiz, ko'ryapsiz. Hovlining kichikligiga qaramay 30% joyiga ayvoni bor. Samarqandliklar o'sha ayni mashina qo'yish uchun, bir kravat qo'yib o'tirish uchun yaxshi ko'radi bu ayvonlarni samarqandliklar. Farid aka, qarang, bu hovlini siz noldan qurib berganmisiz yoki qanaqa bo'lgan? Bu hovlini bu qismi bor edi. Bu tomondagigisini noldan qurib, ikkita oilaga, 2 etajli maydagina joyga, ikkita oilaga Xullas yangi qurilgan. Yaxshi sharoit qurilgan. Bu joy esa bo'lgan, to'g'rimi? Bu joy eski bo'lgan, dizaynisini opshi bitta qilib, yangilab, mana bu rimskiy stumlar bilan samarqandliklar yaxshi ko'radi. Premium ko'rsatish uchun. Premium ko'rsatadi, oq travertin. Shohona ko'rsatish uchun. Shohona ko'rsatadi. Oq travertinni jemchug bilan ishlangan varianti bu. Ko'ryapsiz qanchalik nafislik beradi, vid beradi. Qora granitlar bilan bu juda mos keladi. Qarang, bu granitlarni ham siz qilib bergansiz, to'g'rimi? Granitlarni ham bizni brigada qilgan. Qarang aka, bu oldin qanaqa edi? Oldingi holati. Oldingi holati rasm bo'lsa ko'rsataylik buradan. Eski derazalari bor. Eski holatining rasmi yo'q. Shu turishiga hozir yangi dizaynda biz bu tarafiga moslab, hamma yo'g'ini xuddi bir yangi qurilgan uydek dizayn qilingan. Hovliga kirganimda sezgan, mana ko'rinishi shunaqa. Bu hovli qurilgan. Lekin keyin siz aytdingiz, bu taraf oldin bo'lgan, bu taraf hozirgi dizaynga moslab, bu tarafni ham fasadini bitta dizayn qilib, xullas yangi holatga xuddi bir kecha qurilgan uyga o'xshab tayyorlaganmiz dizaynni. Aka, video davomida aytamiz, mana shu qancha travertinga pul ketganini mana shularni. Hammasini bitta aytamiz. Nech pul ketgan. Bo'lmasa, ichkarini ham ko'rsating. Ichkarini obzorni ko'rsatamiz. Bu ichkari qismi ko'rishingiz mumkin. Mana bu birinchi qavatni burchagida oshxona joylashtirilgan. Oshxona, bu yerda spalnining ichidan sanuzli bor. O'zini ichida. Hozir bu yerda qanaqa ish jarayoni ketyapti aka? Hozir bu yerda ish jarayoni hozir laminat terilyapti, yo'lka qilib. Bu yerda elektrik montajlari ish davom etyapti. Qarang, bu laminatlargacha to'liq hamma ishni qilib berasiz, to'g'rimi? Patkulich. Mana past qismini ko'rdingiz, hozir yuqori qismidan yana ko'rsatib o'tamiz. Mana bu obyektimizni ikkinchi qavatda zinadan chiqaverishda TV zonaga sharoit qilganmiz. Bu yerda kreslo qo'yib, bemalol choy ichib dam olish uchun joy. Bu yerda to'liq laminatini urib bo'lgandan keyin, mana bu yerda perila qismini, lestnitsa qismini laminatimizga moslab, arixiy rangdan tayyorlab, moslashtirib o'rnatamiz. Farid aka, bu yer yopiladimi yo'qmi? Bu yer yopilmaydi. Bu yerdan uzun lustra turadi. Uzun lustra, hali buni ham bitgandan keyin yana qo'yib boramiz. Bu yerda patolochniy lustra turadi. Aka, bu o'zi loyihangiz, shu obyektingiz qachonga bitkazasiz? Bu yaqin orada o'zi bitadi. Bu o'zi laminat urilyapti, elektriklarimiz elektrik jihozlarini montaj qilyapti. Qarang, bitgan holatini Instagram sahifasiga qo'yasiz, to'g'rimi? Bitgan holatini Instagramda Instagramga chiqaramiz. Ko'rayotganlar Instagram sahifasiga obuna bo'lishi mumkin. Obuna bo'lsalar bo'ladi. Kankas mana shu bitgan holatni ham ko'rsatsinlar. Shunday. Ichkarida yana spalni bor, ikkinchi qavatning o'zini spalnisi. Bu yerda sanuzli. Qo'yil, mana shuni kichkina joyga spalni ham qilgansiz, to'g'rimi? Har bitta qavatga bitta spalni bo'lyapti o'zi. Ikkita oila uchun mayda joyga ixchamlashtirilgan ikkita oilaga sharoit bor. Qarang aka, buni hammasi joyi chopli pol, to'g'rimi? Chopli poli bor, ikkita qavat. Ikki qavat bor. Bu hovlini fasad qismini ham qilib berdik. Qarang, rimskiy stumlar qanday yarashib turibdi. Shunday aka. Qora granit bilan bu oq travertinimiz
bir-biriga shunday mos Samarqandda qaysi baland binoni ko'rmasam, mana shu ustun bor. Hali ham shohona rimskiy stumlarni, shunaqa gullarni Samarqand aholisi juda yaxshi ko'radi buni. Faridun aka, hozir Samarqandda o'zi Atacento moldami yoki mamlakat nima edi bunimiz? Oq travertin, fasadni Atacentoni ham ishlatyapmiz. U bunga nisbatan qimmat chiqadi. Shuning uchun bu narx tomonlama ham bu mijozga yaxshiroq bu. Qaysi biri zo'r ko'rinadi, qaysi birini maslahat berardingiz masalan? Ko'rinishiga ikkov uncha farq qilmaydi. Lekin baquvvatlik jihatdan shu travertinni maslahat beraman. Travertin yaxshiroq. Buni ichida tosh bilan tayyorlangan mahsulot bu. Endi aka, umumiy mana shu yerni travertiniga qancha ketdi? Travertin remontiga necha pullik loyiha bo'ladi? Travertinimiz umumiy aytmaylik, buni kvadratga aytsak, to'g'ri. Kvadratga aytsak, agar tomoshabinlarga ham qiziq bo'ladi. 1 kvadratini materiallari ichida buni $10 qilib berganmiz. Faridun aka, Samarqandda remont podключка qilib berasiz. Qarang, boshqa masalan Izraeldan turib, Amerikadan turib, Samarqandlik yurtdoshlarimiz sizga buyurtma bermoqchi bo'lsa, qilib berasizmi? Remont podключка. Bemalol murojaat qilsanglar, bizlar faqat bu remontni o'zi ko'rsatdik-da. Bizlar remont emas, общий noldan qurib, loyihalab, o'zlariga yo'qsa agar 2 etaj, 3 etaj hovlilarni noldan qurib, podключка topshiramiz. Hech qanaqa tashvishi bo'lmaydi ularga. Yengilligi shu. O'zingiz hammasini qilib berasiz. Hammasini o'zimiz qilamiz. Qanchadan hozir ortiq loyiha bitirgansiz? Hozir umumiy 100 dan ortiq noldan ko'targanmiz. 400 dan ortiq remont podключканы qilib berganmiz. YouTube sahifalariga obuna bo'ling, Faridun Projectni. Qolganlarini, yangilarini sizlarga ko'rsatib boramiz. Eskilarini ham ko'rsatib boramiz. Hali anchagina obyektlar bor. Buni kichikroq bo'lsa, sizlarga ko'rsatishga qaror qildik. Instagram sahifalariga lekin bundan da ko'proq video qo'yib boramiz. Shuning uchun Instagramlarga ham obuna bo'lib